3 oyga 266 mingdan Sambuferimiz Pioneer oilasiga mansub 10 dyuymlik bo'ladi. Пищалка si ham bor. Endi naqd pulga aytamiz, 800 ming so'm bo'ladi naqd pulga. Xo'p, buni vatini so'raganlarga vati mana 600 vatli bo'ladi. Mana yaqinroq ko'rsatib qo'yasiz. Bemalol 90 detsibel bo'ladi. 600 vat maksimal chiqarib beradi. Xo'p, buni лобовой ni tagiga, сиденье ni tagiga, любой joyga joylashib ketaveradi, mashina tanlamaydi. Damazmi, Matizmi, Sparkmi, Nexia, xullas shunaqa ozgina joyi bo'lsa sig'ib ketaveradi. Kilogrammlari ham og'ir, и keyin aktiv усилитель lari o'zi bilan bo'ladi. Magnitofonga ulaysiz, bo'ldi. 8 ming so'm naqdga 3 oyga 266 ming so'mdan qilib beryapmiz. Hamma viloyatga pasportingiz bo'lsa bo'ldi, telefoningiz bo'lsa bo'ldi. Telegramdan yozib, to'liq ma'lumot olib, заказ beraverasizlar. Xudo xolasa soni cheklangan, hamma viloyatga yetkazib beramiz. Доставка larimiz tumaningizgacha bo'ladi. Layk bosib, bitta qo'llab-quvvatlab qo'yasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.